2.0 avtomobil. Balonlari ham mana qop-qora bir diskadan. 19 disk ideal turibdi. 6,5 million won. 97 ming kilometr yurgan. Sidini elektron sinalar, sina pamplari bor. Вообще ideal. 2016 yil. 2015-16 ga o'tgan ekan. Orqa sinasi ham pokiza. Yoqilg'i dizel. XE pozitsiyasidan. Muammosi bitta shu orqa orqada chap tomonda qanotda kraska tegan joyi bor ekan xolos. Koreya ichiga minsa bo'ladimi? Albatta, Koreya ichiga minsa bo'ladi, eksportga ham bo'ladi. Вообще ideal turibdi mana Jaguar. 6,5 million won. Mashinani o'zi narxi, bunga стоянка puli, diler xizmatimiz hamda bir oylik garantiya puli qo'shiladi. Oldi signal электронный, passajir tomonni ham shunday start stop bitta bossam ishdan shunday chiqib keladi-yu. Скорость вообще ideal. Спортивный rulda anaqa спортивный davlati ham bor ekan. Rul ham вообще injiq ekan lekin. Shuni qaranglar Jaguarda. Black Box, Hi-Pace, lyuki ham bor ekan.